Gijjani eng to'g'ri va eng qulay tekshirish usuli bilasizmi nimada? Demak, gijja tekshirishi odatda ikki xil usulda bo'ladi. Birinchisi qonda, ikkinchisi axlatda. Siz nima deb o'ylaysiz? Qaysi biri yaxshi? O'zbekistonda 40 xil gijja uchraydigan bo'lsa, har birini alohida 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 qonda ko'rish kerak. Va qonda M forma va G formasi bor. Bu bizada pul jihatdan ozgina qimmatlik qiladi, lekin buni ham tekshiradiganlar bor. Ikkinchisi esa axlatda tekshiriladi. Ya'ni axlatda uni ham o'zini shartlari bor. Ya'ni axlat issiq holda va 3 kunlik bo'lishi kerak. Endi issiq holda bo'lganda juda ham qiynalamiz, chunki bola har xil paytda yoki katta odamlar har xil paytda ichi keladi. O'sha uchun biz har doim konservant Turdiyevadan foydalanamiz. Ya'ni 3 kunlik axlat uyiga berib yuboramiz. 3 kunlik axlatini yig'adi, no'xatda solinadi, har kunligini qo'yib qo'yiladi va bizaga keladigan kunda orqa anal teshigidan ухочистка da olib solib bizaga olib kelinadi. Qarabsizki, buni ichida konservant Turdiyevada axlat свежий turadi. O'sha uchun agar imkon bo'lsa, gijjani tekshirmoqchi bo'lsangiz, 3 kunlik axlatdan konservant Turdiyevadan foydalanib tekshiring. Eng to'g'ri javobni olgan bo'lasiz.